Assalamu alaikum, kanalımızga hoş gelibsiz. Anwar Sobirov Fatxulla Masudov haqida. Bunday izlayman deb o'ylamagandim. Ismini aytishim bilan tomog'imga bir narsa turgandek gapira olmayapman. Biz oilamiz bilan ustozni yaxshi ko'rardik. Xudo rahmatli, onam juda yaxshi ko'rardi, o'g'lim derdi. Bizana oilaviy xizmatlarimizda faqat Fatxulla akam xizmat qilardi. Oilaviy tadbirlarimizni Fatxulla akam bilan maslahat qilardik. Yigit kishi agar bir odamni ideal desa, san'atda men Fatxulla akamni ideal derdim. Hatto o'g'lim Fatxulla akadek bo'lsin derdim. Fatxulla akadek ibratli, mehribon, insonlarga shirin so'z Fatxulla akamdan menga bir joy namoz qolgan. Joy namoz ulug' estalik bo'lib qoldi. Shu xabarni eshitgan kunim shunda joy namozni ko'zimga bosib yig'ladim. Sababi oxirgi marta Qashqadaryoga xizmat safariga birga bo'lgan edik. Mehmonxonada qolganimizda ikkalamizni uydan olib kelgan joy namozimiz o'xshagani uchun uyga ketayotib bir-birimiznikini adashib olib ketib qolibmiz. Men uni sezganim ham yo'q edi. Oradan vaqt o'tib, har ko'rganida meni shunchalik odamgarchilik bo'ladimi? Anwar, joy namozinga rozimisan derdilar. Shunda Fatxulla aka, joy namozimiz almashdiku xolos-ku desam, Fatxulla akam baribir rozi bo'laver. Men senikin olib ketib qolibman degan. Bormi hozir shunaqa insonlar rozichilik so'raydiganlar? Dunyodan qanaqa inson o'tganini sezyapsizlarmi? Bunday inson yo'q. Kimni yo'qotganimizni sezyapsizlarmi? Eng yaqin tug'ishgan akamni yo'qotdim dedi Anwar Sobirov.